Assalomu alaykum hammaga. Hozir men sizlarga tushuntirib beradigan yangi mavzuyim bu Gold Zone strategiyasi bo'ladi. Gold Zone strategiyasida birinchi qiladigan ishimiz bozorda buy side va sell side likvidlarni aniqlab olishimiz kerak. Undan u yog'ini men sizlarga hozir grafikda to'liqroq tushuntirib beraman. Birinchi qiladigan ishimiz hozir sizlar bilan bozorda buy side va sell side likvidlarni aniqlab olishimiz kerak. Hop, buy side va sell side likvidlarni qanaqa olamiz? O'zimizga eng yaqin global maksimum va minimumlarni, ya'ni buy qismidagi likvid va sell qismida joylashgan likvidni aniqlab olishimiz kerak. Hozirgi holatda bizga eng yaqin buy side likvid bu maksimum hisoblanadi va sell side likvid bu qismda joylashgan. Endi keyin qiladigan ishimiz bu strategiyani ishlatish uchun bizga Fibonacci kerak bo'ladi. Fibonacci'ni olib va настройка qilamiz. Настройкасida bizga asosan 0, 1, 0,618 va bu 3 ta zona kerak bo'ladi. Ya'ni 1,78, 1,88 va 1,98 zonalar. Hop, buni qanaqa ishlatamiz? Hop, Fibonacci'ni o'chirib turamiz. Birinchi o'rinda biz o'zimizga buy side va sell side likvidlarni belgilab olishimiz kerak. Hop, endi keyingi qiladigan ishimiz Fibonacci o'zi qanaqa tortiladi bu strategiyada. Bizda hozir bozor qaysi likvidnessga yaqin turgan bo'lsa, biz o'sha tarafda Fibonacci ishlatamiz. Ya'ni bozor bizga buy side likvidga yaqin turgan bo'lsa, biz Fibonacci'ni olib buy side likviddan sell side likvidga tortamiz. Buy side likviddan sell side likvidga Fibonacci'ni tortdik. Endi keyingi qiladigan ishimiz 0,618 urovinni belgilab olishimiz kerak. Hop, mana 0,618 urovinni belgilaganimizdan keyin bir urovinni o'sha belgilagan zonamizga, ya'ni 0,618 nuqtaga olib tushamiz. Hop, olib tushganimizdan keyin 1,78, 1,88, 1,98 bizga kirish nuqtasi bo'ladi. Ya'ni sell zona bo'ladi. Endi nimaga aynan sell zona bo'ladi? Sababi bozorda likvidness yechilgandan keyin bozor o'sha likvidnessga qarama-qarshi tarafga atkat beradi. Sababi agar bozor buy side likvidimizdan yechsa, u sellga atkat beradi. Sababi sellchilarning umidini so'ndirib, sellga kirganlar hammaning stop lossini olib, keyin sellga harakatni boshlaydi. Eslab qolinglar, agar bozor buy side likvidni yechsa, biz Fibonacci'ni buy side likviddan sell side likvidga tortamiz. Agar sell side likvidimiz yechilsa, biz Fibonacci'ni sell side likviddan buy side likvidga tortamiz. Xo'p. Hozirgi holatda bizda buy side likvidga bozor yaqinroq turgani uchun biz buy side likviddan sell side likvidga Fibonacci tortib zonamizni aniqlab qo'ydik. Nimaga? Sababi to'g'ri, likvidness hali yechilmagan, lekin bozor buy side likvidga yaqinroq turgani sababli biz Fibonacci'ni tortib zonamizni aniqlab qo'ydik. Chunki bozor ko'p holatlarda qaysi likvidnessga yaqin turgan bo'lsa, o'sha likvidnessni birinchi yechishga harakat qiladi. Undan keyin qarama-qarshi tarafga harakat qilishi mumkin. Xo'p, hozirgi holatda bizda 1,78, 1,88, 1,98 bu bizda sell zona bo'lyapti. Agarki bozor o'sha sell zonamizga chiqsa, biz entry qilishimiz mumkin. Aynan mana shu 3 ta zonadan xohlasanglar boshidan qilinglar, xohlasanglar o'rtasidan qilinglar. No, qaysi zonadan kirish nuqta qilishinglardan qat'iy nazar, stop loss har doim 1,98 dan 5-10 pips teparoqga qo'yib qo'ysanglar bo'ladi. Va take profitinglar har doim oxirgi qoldirilgan minimum bo'ladi. Agarda sellga ishlayotgan bo'lsanglar. Agar buyga ishlayotgan bo'lsa, oxirgi qoldirilgan maksimum bo'ladi. Xo'p, endi xuddi shuni teskari holatiga ishlatib ko'ramiz. Xo'p, akalar, hozir biz gold zone buy side likvid yechilib, sellga reaksiya berishini ko'rib chiqdik sizlar bilan. Endi hozir sell side likvid yechilib, buyga qanaqa reaksiya berishini ko'rib chiqamiz. Xo'p, hozirgi holatda bizda buy side likvidimiz yechildi, sell zonamizga bozor kirib keldi, entry qilindi bu yoqdan, stop lossi 1,98 dan teparoqga qo'yildi. Tasavvur qilamiz, bozor shu yerda reaksiya berdi. Endi hozirgi holatda bizda yangi maksimum paydo bo'ldi. Ya'ni yangi maksimum bo'lgandan keyin yangi buy side likvid. Xo'p, endi buy side likvidimizni bu yoqqa ko'chiramiz. Sababi buy side likvid bizda yangilandi. Shuni hisobiga buy side likvid yangilandi, sell side likvid o'sha qolishi turibdi. Endi qiladigan ishimiz bozorni sell side likvidga yaqinlashishini kutamiz. Tasavvur qilinglar, bozor sell side likvidga yaqinlashdi. Bizning qiladigan ishimiz hozir bu Fibonacci'ni o'chirib turamiz, adashib ketmaslik uchun. Endi sell side likviddan
buy side liquidga, ya'ni yangi hosil bo'lgan buy side liquidga tortamiz. Sell side liquiddan buy side liquidga tortganimizda biz qiladigan ishimiz 0.618 zonamizni belgilab olishimiz kerak. 0.618 zona belgilab olganimizdan keyin bir nuqtani 0.618 уровенimizga ko'taramiz. Ya'ni o'sha belgilagan joyimizga. Endi bizada 1.78, 1.88, 1.98 zonamizni, buy zonamizni aniqlab oldik. Buy zonamizni o'zimiz uchun belgilab olamiz. Xo'p, hozir buy side liquid yechilib, sellga ishlaganimizda qanaqa ishlatgan bo'lsak, Fibonacci'ni bu yerda ham xuddi shunaqa ishlatiladi, hech qanaqa farqi yo'q. Sell side liquid yechilib, buy zonamizga bozor kirib kelsa, shu yerdan entry qilishimiz mumkin. Stop loss 1.98 уровеньdan 5-10 pips pastroqda bo'ladi. Take profit bo'lsa, oxirgi qoldirilgan maksimumga qo'yamiz. Endi hozir men sizlarga bu strategiyani real grafikda ko'rsatib beraman. Xo'p akalar, hozir biz qiladigan ishimiz buy side liquid va sell side liquidni aniqlab olamiz. Mana bizda buy side liquid va mana bizda sell side liquid. Buy side va sell side liquidlarni aniqlab oldik. Keyin qiladigan ishimiz Fibonacci'ni olib tortishimiz kerak. Hop, Fibonacci'ni bu holatda, hop, hozir biz buy sidedan sell sidega tortamiz, sababi bozor buy side liquidimizdan sweep qilib qo'ygan. Buy side bu esa sell side liquidimiz. Endi Fibonacci'ni olib buy side liquiddan sell side liquidga tortamiz. Buy side liquiddan sell side liquidga tortdik. 0.618 zonamizni belgilab olamiz. Endi 0.618 уровенimizni belgilab olamiz. Belgilab olgandan keyin bir уровеньni 0.618, ya'ni o'sha belgilagan liniyamizga tushirib olamiz. Belgilagan liniyaga tushirganimizdan keyin ko'rishinglar mumkin, bozor bizani sell zonamizga, ya'ni 1.78, 1.88, 1.98 dagi sell zonamizga kirib kelgan. Xo'p akalar, hozir sizlarga beradigan bitta asosiy maslahatim, bu gold zone strategiyasini buyga ishlatasizlarmi, sellga ishlatasizlarmi? Qaysi tarafga ishlatishinglardan qat'iy nazar, har doim bozor zonalarga kirib kelgandan keyin o'sha kirib kelgan svechani yopilishini kutinglar. Ya'ni qanaqa holatda yopiladi? Agarda zonalarga kirib kelgan svecha zonalar ichkarisida yopilsa, sizlarga bu strategiyani ishlab berish foizi, ya'ni ishlab berish ehtimoli ko'proq bo'ladi. Agarda svecha impulsivroq, ya'ni xavfliroq bo'lib yopilsa, sizlarda risklar kattaroq bo'lib ketishi mumkin. Shuning uchun kirishdan oldin svechani yopilishini kuzatishingiz kerak. Svechani holatiga qarab keyin kirishingiz mumkin. Va ko'rishinglar mumkin, akalar, zonamizga svecha kirib kelgandan keyin o'sha kirib kelgan svecha zona ichkarisida yopilib berdi. Xo'p, zona ichkarisida svecha to'liq yopilgandan keyin undan keyingi svechadan biz kirish qilamiz, ya'ni entry qilib sellga kirganimizdan keyin stop lossimiz 1.98 dan sal teparoqda bo'ladi. 1.98 dan sal teparoqga stop loss qo'yganimizda take profitimizni birinchisi oxirgi qoldirilgan minimumga qo'ysak bo'ladi. Bundan keyingi take profitni bir уровеньga joylashtirsanglar bo'ladi. Hozir ko'ramiz, kirgan nuqtamizdan birinchi take profitimizgacha bozor 294 pips yurib bergan, ikkinchi take profitimizgacha bozor 610 pips yurib bergan. Xo'p, akalar, hozir sizlar bilan biz buy side liquid yechilib, bu strategiya sellga ishlab berganini ko'rib chiqdik. Endi xuddi shuni teskarisini hozir ko'rib chiqamiz, ya'ni bozor sell side liquidni yechib, buyga ishlab bergan holatini birgalikda ko'rib chiqamiz va men sizlarga buni tushuntirib beraman. Xo'p, akalar, ko'rishinglar mumkin, hozir biz 1 soatlik time frame'damiz tillada. Birinchi qiladigan ishimiz o'sha har doimgidek buy side va sell side liquidlarni aniqlab olamiz. Bizga eng yaqin buy side bu va eng yaqin sell side bu bo'ladi. Buy side va sell side olganimizdan keyin ko'rishinglar mumkin, bozor sell side liquid yechishga harakat qilgan. Hop, sell side liquid agar bizda yechilsa, Fibonacci'ni sell side liquiddan buy side liquidga tortamiz. Hop, sell side liquiddan buy side liquidga tortganimizdan keyin 0.618 уровенimizni belgilab olamiz. Hop, belgilab olganimizdan keyin bir уровеньni 0.618 уровеньga ko'taramiz. Belgilab olgan zonamizga. Hop, ko'rishinglar mumkin, akalar, sell side liquid bizda yechildi. Sell side liquid yechilgan hisobiga biz Fibonacci'ni sell side liquiddan buy side liquidga tortdik va 0.618 zonani belgilab, zonamizni aniqlab oldik. Ya'ni bu hozir bizda buy zona bo'ladi. Sababi bizda sell side liquid yechildi. Hop, 1.78, 1.88 va 1.98 bizda buy zona bo'lib, har doimgidek qiladigan ishimiz svecha yopilishini kuzatamiz. Svecha zonamizga kirib kelgandan keyin zona ichkarisida yopilib bergan. Undan keyingi svechadan bizning qiladigan ishimiz, ya'ni buyga kiramiz. Buyga kirgandan keyin stop lossimizni 1.98 dan sal pastroqqa qo'yamiz. Qo'yganimizdan keyin akalar ko'rishinglar mumkin, mana hozirgi ketayotgan bozor imенно reaksiyasi mana shu gold zone strategiyasi bo'yicha bo'lgan.
Oxirgi qoldirilgan maksimum bizda birinchi take profit bo'ladi har doimgidek. Mana bizda oxirgi qoldirilgan maksimum. Birinchi take profitimizgacha ko'rishimiz mumkin, necha pips yurib bergan. Kirgan nuqtamizdan to birinchi take profitimizgacha bozor bizda 420 pips masofani bosib o'tgan. Ikkinchi take profitimizgacha hozir ko'ramiz. Bu bizda ikkinchi take profit bo'ladi, ya'ni 1 urovini 530 pips reaksiya bergan. Men o'ylashim bo'yicha akalar, bu yomon rezultat emas. Hozir bizda tillada 1 soatlik time frame da ishlab berdik. Bu gold zone strategiyasini sizlar любой tovarda 15 minutlik time frame dan boshlab ishlatsanglar bo'ladi. Lekin esingizdan chiqmasin, buy side va sell side liquid topishda adashmasanglar, xudo xolasa strategiyamizda sizlarga 80-85% ishlab beradi degan umiddaman.